Avvalam bir assalomu alaykum aziz obunachilar, qadrli do'stlar. Bugun mana shu temir do'konda bir siyomka qilishga keldik. Temirlar narx-navolarini tanishtirib o'tamiz. Xo'p, bu yer qayer deb so'raganlarga, hozir mana bu tarafdan kommunizmdan keladigan yo'l eski nimani ko'mirxonani oldi. Ko'mir tushiradigan joy, ko'pchilik biladi, uzunda yangi shaharda bu do'kon ochilgan. Bu taraf rayondan keladi, bu taraf rayondan keladigan joy. Do'konlarda hozir narx-navolarini, materiallarni so'raymiz. Armaturalar bor, turli xil 10likdan 8likdan tortib 32, 25, 40likgacha bor. I parnikda dugalari ham bor ekan, tayyorlab berishar ekan o'zlari. Parnikda dugalarini, o'zlarining stanoklari ham bor. 12lik armatura, metr nech pul buni? 6,5 ming metri. Toshkent ha? Toshkent sexniki. Toshkent sex. Mana bu yerda qalinlari bor yana. Buni metri nech pul? Ular 22 ming. 22 mingdan. 14lik nech pul metri? 14lik 12 ming so'mligi bor, 10 ming so'mligi bor. 12 ming, 10 ming so'mlik. Parnikda dugalar nech pul buni? Kvadrat mı hisoblanadi yo metrga mı bular? Metr ketadi. Metr nechi puldan qilib beryapsizlar buni? 28 ming bor. 28 ming so'm. Ana bu yerga reklama ham bor ekan. Plastika, stol. I prokat stol stullar, kapalar, xullas idish tovoqlari bilan hamma narsasi bor ekan. I dalishki biz do'konda yani profillar narxlarini olamiz. Akalar, mana unaqa duga bor parnikka ham, buni 1 metri 28 mingdan mana shunday chiroyli qilib bukib berishadi. Hozir stanokni ham ko'rsatamiz. Armatura, bu nechi pul metri? 10lik zavoddagi 7 ming. 10lik armatura zavod ekan. 7 ming so'm. U nechi pul? 12lik zavod. Bu nechi pul? 8800. Bunisi nechi puldan? Mana bu nechi puldan? 20lik? 25000. 25000 metri. Bu 25lik nechi pul? Ular 43000. 43000 so'm. Xo'p, buni narxini oldik. Xo'p, endi profillarga o'tamiz. 100lik turbani metri 60000. 60000 so'm. O'zimizda O'zbekistonda ishlab chiqarilgan Toshkent turbasi, Toshkentski. Qalishinasi ham mana jan unchalik turba degan nomi ham yo'q, lekin o'zimizda O'zbekistonda ishlab chiqarilgan turba 1.7. E mana bu yerda profillardan boshlaymiz. Bu profil nechi pul metri? 14000. 14000. Turba 32lik nechi pul? 23000. 23000. 50lik nechi pul? 30000. Bu profil nechi pul? Ular 28. Bu 4ga 3 mi? 2 ha, 4ga 2. 2.5. 5'ga 2.5. Qalin stenasi. Bular nechi pul? Stoykalarga 60000. 76lik turba nechi pul? 76lik 45000. 45000 so'm. Xo'p. Endi 15lik turba nechi pul? 12000. 12000. Bu profil nechi pul? Buni 6ga 4 deyiladi. 6ga 4. 35000. Bunisini ayting endi. Ular 45000. Nechiga? 8ga 6. 8ga 6. Stoykalarga bo'ladi darvozalarga. I pastda yana bundan bor ekan. 10ga 10. Bular nechi puldan? Ular 8ga 8. 50. 8ga 8 mi? 10ga 10 emasmi bu? Buchi? 10ga 4 mi bu? 10ga 5. 10ga 5 60000 so'm. Hop, yana 25lik turba nechi pul? 18 mi? 20ligi qancha? 15000. 40ligi nechi pul? 30000. Yaxshi. Yaxshisan, talshinasi ham qalin ekan lekin. Bular qanchadan? Bular 42000. Bularchi? 35000, 5ga 5. 35000, 5ga 5. Xo'p, 76lik turbani oldik. Narxini. Buni ham oldik. Bu nechi pul edi? 42000. 42000. Bu profil qancha? 23000. 23000. 4ga 2.5. Xo'p. Bu ham 4ga 2.5 ha? 4ga 2.5. Bu arzon variant ha buni? Ha, 21
21,5. Bu 21,5 min. Bu uçka uç ne çipul? Bu 4'ke 4 ha? Halın stenas. Halın stenalik. Ana stenası ya. Ne çipul eken bu? 29 min. 29 min. Turbanı kalını kança buna? Bunlar metre 100 min. Metre 100 min'den. 114 lik. 114 lik ha? Bunu aldık ha? Bunu aldık ha? Bunu aldık. Bunu ham aldık ha? Bunu olmadık ha? Bunu kaç edin narxı bunu? Bunlar 26,5. 26,5 mi getire? Bunlar da kiçi? Bu ham şu. Bu ham şu ha? Bir xil. Doğru. Bunu olmadık. Bunu ham şu. Bir xil. Bu ham bir xil mi? Ha. İki oldu. Bunu neç pul? 14 min. 14 min neçige neçi? 2'ge 2 kalın stenas. Hop tuyaga köprü kaladıganlar ge? Kiristiram. 13,5 minglar bitadi ha? Bularda aldık narxlarını. Boynaga tiplisani buka degan aparat dedim ki mana shu aparatda tiplisanikni tayyorlab berishadi o'zlari. Metrni 28 mingdan dedi. Tayyorlab berishadi. Xohlagan razmerda kesib berishadi. Razmerni ko'rsatdim. Mana bu yerda o'zining razmerlari bor. Razmeriga qo'yib stanokda xohlagan turiga mana razmerni qo'yib i 12 gacha birdan 12 gacha bukib berar ekan. Turba gib. 3lik ugonlik metri 15 ming i 4ligi 18 ming so'mdan ekan. 33 ming. Profil bor ekan yana 6 ga 3 metri 33 mingdan deyapti. I bu yerda ham profil bor. I assortiment armaturalar. 6lik sim neç pul 6lik sim? Bu toza 6 çıkardı 2,5 min. 2,5 min metre. Aziz dostlar, bana şu dükkanda narx navolar bilan sert tanıştırdım. Kerakli mahsulotlarni telefon kılıp özlerden bilib olasizlar. Telefon nömrini aytvering da. 97'lik. Hop. 227. 227. 07. 07. 46. 46. Mana shu nomerlarga telefon qilasizlar. Akamiz kelishtirib optim narxda beradilar. Do'kon mana shu yerda. Qanaysan? Yaxshimisan? Gazini bosaverasan. Aziz do'stlar, mana shu do'konda o'zim ham qiziqdim, chunki boshqa magazinlardan farqi katta ekan. Boshqa magazinlarga ham bordik, o'zimizga temir kerak edi, keldik. Temir narxini ko'rdik, bu yerda juda ham arzon ekan, optim narxda berishar ekan. Assortiment ulardan ko'ra bu yerda ko'p. Ularni yomon demoqchi emasman, lekin assortimenti haqiqatan ko'p, lekin narxi ham arzon. Ulardan 2000 so'm farq qilyapti, boshqa do'konlardan 2000 so'm, har bir metriga 1000 so'm, 500 so'm, 2000 farq qilyapti. Mana deb ekan. Mana shu boyagi nomerlarga telefon qilsalaringiz, kerakli ma'lumotlarni o'zlaridan olasizlar. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Biz bilan birga qoling, eng yaxshi videolar bizda bo'ladi, xudo xolasa.